Emish aka, senga потихоньку tushuntiraman, брат, man qarab tur. Oq chaynakka ko'k qoppoq, ko'k chaynakka oq qoppoq. Mana. Ha. Ko'k chaynakka oq qoppoq. Voy, boshi oq, oq man boshla, boshi oq. Ana oq, eshitdim, bo'ldi, tushundim. Oq chaynakka ko'k qoppoq. Ko'k chaynakka oq qoppoq. Hisob, o'tding bundan ham. 5 ta bo'ldi, foiz 5 ta bo'ldi, ребята. Foiz 5 ta Tushundim, bo'ldi. Men tushundim. Mana oq chaynakka ko'k qoppoq. Ko'k chaynakka oq qoppoq. To'g'ri, o'tgan hisob 5 ta bo'ldi. Hop, deb qol, emish. Peki. Nima? Dedi Muhammad Ali dedi. Uni dedi, uni deb oxiri uni o'rgatib o'tdik. Aka, 500 talik senga, 500 talik, hali 500 talik pul. Зажигалка de. Зажигалка. Nima? Зажигалка. Зажигалка de. Зажигалка. Hisob o'tdik. Зажигалка. Hisob. Doğru. Eshitib, 5,5 ta. 5,5 ta bu. Baba. Akbar hoji to'xtabdi. Mana tirikchilik avval men urildi. Nima dedingiz? Hozir aytdimu. Mexanizatorlashtira olmaganingizdandir dedi. To'g'ri. Stressdanmikin? Lekin deb qoldi. Lekin nima? Bu yerda aytib yomon ko'taradi. Bir yildan keyin aytib bersangiz ham bitta she'r bor. Stressdanmikin? Akbar Shoh, aytib qo'ying, bir yildan keyin aytsa ham bitta she'r bor Emushga. Bo'ldi, bu брат dan urmasa men urib beraman. Alaykum assalom, salom alaykum. Emish aka, Nima bo'ldik bu yerga? 5,5 ta, hozir 5,5 ta bo'lding. Nimaga 5,5 ta? 6 oldik. Hozir 5,5 ta oldik hali ish bilan keyin. Keyin Yo'q, зажигалка ni 500 aytib dedim, hozir 500 talik deganman. 5,5 ta bo'ldi. O'qirab tur. He. Телохранитель deb ayt. Телохранитель. Телохранитель. Yo'q, xato. Телохранитель deb ayt. Телохранитель. Hozir. Bunga eshitib tur, bunga ash bitta foiz qo'shiladi. 6,5 to'ladi agar. Телохранитель. Телохранитель. To'g'ri, emshiga. Телохранитель. La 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 lum lum tan ta ta dum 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 demadik. Tapa tapa dum dum bo'lib ketdi. Телохранитель de. Телохранитель. Телохранитель. Emsh aka. Buni aytdi muxolif, aytdi. Точно aytar ekan, buni biladi ekan, Damma deydivan bilar ekan. Телохранитель. Nima dedi? Телохранитель. Senda hamma hech nima mo harflar manda turgan bo'lsa, hammasini mayerda mag'ini ol, pastini aytib basan ekan. Emush. Emush. Ha. Ha. Предохранитель deb ayting. Телохранитель. Bu voy, emushga osonrog'ini beringlar. Лишь бы bu ish qilsa mayerda turmasa. Osonrog'ini yozinglar, beraylik. Bundan o'tmadi emish ekan. 5,5 ta bo'yicha turibdi. Osonrog'ini beringlar, osonrog'ini. Предохранитель desa hozir bitta she'r ketadi. Agar 3 martani ichida bitta to'g'ri aytsa. Nima deb? Предохранитель. Телохранитель. Телохранитель. Ha. Bo'lmading. Bundan o'tolmaydi. Transformator ham aytolmadi. Emish aka, eshitib tur. Va mana Senga aytdim, osoni- Transformator deb. Ayt. Ha, to'g'ri, uni aytdi, uni aytdi, unda yutdi. To'g'ri. Mon qarab tur. Informatsiya dechi. Informatsiya. Informatsiya. Nima? Informatsiya. Informatsiya.